Hammasi savdo bo'lyapti. Yaxshi, akalarimiz hammasini savdo qilishyapti. Kommentariy yozilyapti, qo'y qimmat, qo'y qimmat deydi. Mana полный bozor bo'yicha o'ralib turibdi mana. Chempion qo'zilarimiz. Zot toza. O aka! O aka, man aytganni bering. Xo'p, aka, 41 ga. Yo'q, 42 bering, aka. 10 dan oralasa 300 ming, 400 ming berasiz, aka. 42 million bering, aka. 3,5 milliondan bo'ladi, aka. Oling, bersa oling. Yo, Bobur, 3,5 oling, aka. Keyin rahmatini aytasiz. Layk bosadi. O'shani hisobiga. Sotildi 3,5 milliondan. Ana qo'ylarimiz оптом tepaga ketdi. Paxta purish akalarimizga sotildi 3,5 milliondan оптом. Layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, kimga shunaqa qo'y kerak bo'lsa, zotli qo'ylarga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qo'ylar удар ini qilib beramiz.